El Clasico vaqti. Xo'sh, hozir yutsak, keyin hech kim bizni yomonlay olmaydi. Vini uzat. Qani Yamal, Yamal, kel, kel Yamal. O, penalti, bu penalti. Yo'q, yo'q, iltimos to'xta, ko'rib olay. Ha, mayli. Bu vaziyatda u yo'q, xullas penalti yo'q. Mbappe. U qanday gol! Iltimos, iltimos, ofsayd degan, ofsayd. Mayli, to'xta, chiziq chizib olay. Yo'q, gol atmayin, ofsayd. Qani Mbappe. Bunaqa gollardan yana ura olmayman. To'p o'sha. Arda uzat, uzat, Arda uzat. Hozir, hozir. Fermin. O, buni ma'nosi nima edi? O'zim ham bilmayman. Yana Viniga uzat. Ye, Pedri, nima qilyapsan? Futbolka kerakmi? Shuni so'rasang ham beraman-ku. Mana, yangisidan bir yo'l imzo ham qo'yib qo'yganman o'sha uka. Qaralaring, tepyapman. Bori. Ye, ochiq-ku varot. Pedri yutqizyapmiz, nimadir qilish kerak. Yamal qani o'zi? Ana, ana, Yamalga uzat, Yamalga. Alo, Nikol, nima qilyapsan? Ha, seni o'ylab turdim. Futboldami? Ha. Futboldami? Mbappe qanisan? Yo'q, qo'lmas. Qo'l, qo'l, penalti, bu penalti. Xo'sh, endi penaltidan. Vo, ajoyib seyf, o'ynashim kerak. Qani Pedri? Oh, oh, ah. Yo'q, yo'q, tinchlan, tinchlan, tinchlan. Ye, uzr, ikkinchi sariq va qizil bo'ldi. Endi yetadi, oshirib yubording uka. 85 ekan. O'yin oldin nima deb nima deb tashlading? Nima deb tashlading? Ke, endi gapir, endi gapir. O'tinglar.